İşkinde yar ular mendek kuymaslar. Ular dert bilmezler, dünya bilmezler. İşkinde yar ular mendek kuymaslar. Ular dert bilmezler, dünya bilmezler. Magar ishq ilmini ming yil tutsalar ay, mendek yonolmaslar, mendek kuymaslar. Ishqingda kuygan meni kuymayan menman, sarg'ayib so'lgan men kuymayan menman. Ishqingda kuygan meni kuymayan menman, sarg'ayib so'lgan men kuymayan menman. Zog'lari ketmas yorim bo'stoningdan hech, bulutlar tarqamas osmoningdan hech. Bir qiyo boqmading ayvoningdan hech, bo'y taraflar qaddi rayhoningdan hech. Ishqingda kuygan meni kuymayan menman, sarg'ayib so'lgan men kuymayan menman. Ishqingda kuygan meni kuymayan menman, sarg'ayib so'lgan men kuymayan menman. G'animlar holimdan quvonmush neylay, yorim yomonlarga inonmush neylay. Bishklar ki Majnun simonmush neylay, yaxshilar bu qaldoq zamonmush neylay. Yulduzlar soldi kelsa inonma, paymonang to'ldi deb
kelsa inanma. Sadoyi öldü diye kelsa inanma. Magar sevganing rost bo'lsa inanma. İşkingda kuygan meni kuymen menman. Sarg'ayib solgan men kuymen menman. İşkingda kuygan meni kuymen menman. Sarg'ayib solgan men kuymen menman. Sarg'ayib solgan men kuymen menman. Aziz do'stlar, to'ylar muborak. To'ylar muborak, to'yyoni jonim, to'yxona bo'lsin har xonadonim. Qadrli yurtdoshlar, hurmatli mehmonlar, keling mayli yoshi katta insonlarimiz o'z o'rnlarida, ammo yoshlarimiz o'rnlaridan turib, chiroyli qarsiyalar sadolari ostida bugungi oqshomning baxtiyor juftligi Shahzodasi hamda malikasi, kelinko'larimiz To'ramurod hamda Gulshan oylarini, san'atkorlarimizni to'ylar muborak sadolar ostida qarshi olamiz. Bo'linglar. Qo'sha qaringlar, o'g'il qizlaringiz ko'p bo'lsa rahmat.
davron suring yaroyay. To'ylaringiz Bu olamning davramizning ziynatidir bahru bashorat assalom. San'ati so'z naqshidir bu nuri hidoyat assalom. Qissati birla olam ahliga ne'mat assalom, jumla jahona barobar yaxshi bir odat assalom. Hurmat aylab keldik do'stlar xizmatga sizni. Salomdan, kalomdan boshlayman men avvalo so'zni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz to'ysevar, bayramsevar zamondoshlar. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar, qadri baland qadrdonlar. Barchaga o'zbekona lutfil assalomu alaykum. Bugun barchamiz uchun qadimiy va hamisha navqiron sanalgan ko'hna diyor Xorazmda kun sayni yangilikka, yaxshilikka, go'zalliklarga chiroy ochayotgan jirmiz elida asrlarga arzigulik, dunyolarga tatigulik, afsonaviy, mo'jizaviy niyatlar oshiyoni Otaxon ota to'yxonasida siz aziz mehmonlar bilan mana shunday fayzli onlarda shirin diydor qadar yuzma-yuz ko'rishayotganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Bugun barchamiz bilgan va hurmat qilgan elda, yurtda, mahallada obro' e'tiborli, haqiqiy bir oila samimiyat singan xonadon Bobojonovlar sulolasida quvonchli tantana, qo'shaloq to'y. Bugungi to'y, bugungi shodiyonalar Bobojonovlarga, Qurbonboyevlarga, har ikkala sulola vakillariga qutlug' muborak kelgani rost bo'lsin. Tabrik deymiz. Men avvalo hurmat va ehtirom ila bugungi to'ylar bilan bu sulola sarbonlari, soyai davlat insonlari umrlari ziyoda bo'lsin. Faxriy lekin faxrli mezbonlarni muborakbod etish istagdaman. Hurmatli rahim bergan otamizni, tojgul onalarimizni tabrik deymiz. Bugungi nevara evara to'ylari muborak bo'lsin. Chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Bugun qolaversa qudachilik saodatdan sevinayotgan, otalik, onalik baxtidan bahramand bo'layotgan, bugungi oqshomga taklif qilingan va tashrif buyurayotgan mehmonlarni xush kayfiyat ila qo'llari ko'ksida xush kelibsak kutib olayotgan u fayzli davramiz dasturxonlari atrofiga joylashtirib qo'yib, davradagi har bitta mehmonni, qadrli qadrdonlarni ezgu niyatlari, samimiy tabrik so'zlaridan sevinib quvonayotgan aziz va hurmatli zamondosh insonlarimiz Oybek akamizni, Rajabgul opamizni tabrik deymiz. Bugungi farzand to'ylari, nabira to'ylari muborak bo'lsin. Chin dildan butun bir san'at, ijod ahli nomidan va barcha yaqinlar nomidan samimiyat ila muborakbod etamiz. Bugun yana bir otalik, onalik baxtidan bahramand bo'layotgan insonlarimiz, Xudo shukr do'stimizni Shahnozaxon kelinoylarimizni tabrik deymiz. Bugungi oilaviy to'ylar, qolaversa farzand to'ylari muborak bo'lsin. Farzandlari Shohjahonni Muhammadga ummadi, sunnat to'ylari muborak bo'lsin. Allohim sunnatga yetkazibdi, farz to'ylariga ham nasibali qilsin. Hurmatli mehmonlar, aziz davradoshlar, bugun siz bilan biz tarixiy voqea O'zbekiston Respublikasida ro'yxatdan o'tayotgan yangi yosh oilani sharaflash marosimida hozir bo'lib turibmiz. Va albatta ijozaningizlar ilk sururli damlarda go'zal niyatlar, otashin tabrik so'zlarini bugungi oqshom qahramonlari tomon yo'llash istagan bo'lardik. To'ramurod, Gulshanoy tabrik deymiz. Bir-biringizga bergan ahdingiz muborak bo'lsin. Yaqinlaringiz davrasida miriqib nishonlayotganingiz baxtingiz muborak bo'lsin. Oila saltanati sarhadlariga qo'yayotgan dastlabki qadamlaringiz qutlug' kelishidan umidvormiz. Bugundan muqaddimangizga yoza boshlagan ilk satrlar dillarda doston bo'lgan sevgi afsonasi bo'lishini talab qolamiz. Yaqin kelajakda o'zlaringizga o'xshagan fayzli, farishtali, din va diyonatda axloqi benazir farzandlarni voyaga yetkazishingizdan umidvormiz. Bugungi baxtli kun, visol oqshomi, to'y shodiyonalar muborak bo'lsin. Baxt, omad, sog'lik, salomatlik tilaymiz. Sunnat to'ylarning sarasi asli, qutlug' bo'lsin mo'minlik fasli. Qo'rqmas botir Jaloliddin nasli, to'y bolamiz, bek bolamiz, Shohjahonga sunnat to'ylar muborak bo'lsin.
umri uzoq, rizqli, nasibali, kelajagi porloq, ilm ma'rifatli, ziyoli, aqlli, dono yigit bo'lsin, vatanparvar, oilaparvar inson bo'lib yetishsin. Pars to'ylarga ham Allohning o'zi nasibali qilsin. Bugungi quvonchli to'ylar, qo'shaloq shodiyonalar, davradagi barcha mehmonlarga, mezbonlarga, amma-yu xolalar, amaki doilar barchaga muborak bo'lsin. Tabrik deymiz. Aziz mehmonlar, xush kelibsizlar, xushvaqt bo'linglar, hamisha hamvaqt bo'linglar. To'ringlar, to'kilmanglar, qatordan kam bo'lmanglar. Kamida hammaga mana shunday haqiqiy bir oila samimiyat singan xonadon bilan qudali, andali bo'lish baxti nasib qilsin. Xorazm to'ylari taomliga binoan hozir yonimga hurmat va ehtirom bilan bugungi to'y oqshomimizni e'tiborli, hurmatli insonlardan biri Farhod akamizni davramiz markaziga taklif qilsak, aynan mana shu inson tomonidan izhor etiladigan niyatlar, isteklar bugun kechamizga debochi asab beradigan umiddamiz. Farhod aka, davramizga xush kelibsiz. Bugungi mahalla to'ylar sizga ham muborak bo'lsin. Marhamat. Assalomu alaykum aziz davradoshlar, hurmatli uzoq yaqindan tashrif buyurgan mehmonlar. Bugun mana qishlog'imizda o'zlarini halol mehnatlari, yaxshi insoniylik fazilatlari bilan hammamizga namuna bo'lib o'tirgan mana Reyimboy akamiz boshli xonadonni sulolani yaxshi kunida mehmon bo'lib o'tiribmiz. Men so'zimni avvalida Reyimboy aka sizni, Tojil opamni ana shu to'yingiz bilan boshlagan tabriklayman. Gözünüz aydın deyman. Qolaversa bu her iki tomondan yaxshi insonlar o'tib ketdilar. Shularning ruhlari shu davraga shod gelib shod ketsin. Ana shu farzandlarimiz ana shu o'tganimizga munosib bir davomchi bo'lib, izdosh bo'lib borsinlar. Endi Reyimboy aka, bugunni siz ko'p kutdingiz Tojil opam bilan birgalikda. Bugun niyatingiz ushalib, ro'yobga chiqib turibdi. Sizni ana shu niyatingiz amalga oshgan bilan tabriklaymiz. Ana yeyilib yazılıb oturubsınız, gelinini alıp oturubsınız, kız uzatıb oturubsınız. Göz değməsin vaxtınıza. Bugün qarındaşlarınız yana bir tiyə köpəydi. Yana bir yaxşı insanı eşini açdınız, ana yaxşı niyət bilən ona köp gəlin sürdünüz. İndi siz ana yerini xizmətini qılıb, bugün keksələ geçin sürüb oturubsınız. Ana sizin ailənizə davamçıları, ana şu oğullarınız Aybek bugün şu oğlu tuğulğandan bir yana niyət qılıb yatırğan, küne yerişib durubdu. Bu oğlunuzdan bir acayip, şirinsukan, bir məmləli yigit, ana bir halal yigit, bir yaxşı məmlə qılıb, ana şu yurttaşlarımıza, eldaşlarımıza namına xizmət qılıb gəl yatır. İndi ata-ananın fərzəndlərində 3 qarzı var. Birinci qarzı çiğali isim koyuş, ikincisi sünnəti, üçüncüsü ana başını qovuşturuş edir. Bugün Aybekəm ana şu fərzəndi əlindəyi burçunu bəcət durubdu. İndi qalıb durubdu, şu fərzəndini baxtını görüş, taxtına söyəniş. Mana şu toyxanada durup, çilaqadan durup niyet kılamız. Aybek, onun ailesini meki niyet kılamız, hemen royaba çıksın. Qalaversa bir koşalak toy eken, ana şu sünnet kılıngan oğulçamızam bir ata babalarına münasip insan bulup yetişsin gelecekte. İlimli, okumuşlu, hünerli, ana şu senin avrayınızı avraya koşadağın, seni enen doğum kıldıradağın bir hem havas kaldığın bir yigit bulup yetişsin. Ana yengi esas sanatkan ailede dünyaya gelen perzentlerine ana şu ötkellerine münasip boşan telep kalamız. 2 yaşa bak dilimiz. Nümayki azuriyat abasa royaba çıksın, əmələ açsın. Mən Reyimboy akayına bir mərtəbə sizi gözünüz aydın deyib durub, mənə şu toy dəvrəsini açıb elan qılaman, mənə Aybek yaxşı niyyət bilən, halal mehnət bilən, tapqan daramat evazini azmiyyətləsi yazıb qoyubdu. Həmən şu toy dəvrəsini təklif etəmən, mənə toyumuzda bizi köp toylarımızda xizmət qılıb birgən Muhammed Sapa. Peruzbekni mən dairəkəşdən oxşatdım. Özü Peruzbek Kərimov ana xizmətimizdəyken bugün. Ana şu sanatkarımızın icadına rıvaç dilimiz, ustazanın yolunu versin, ustazanın ahmetini versin, önü bölsün, icadına bereket, bizi kışlağa gelip durgan personelmere sanatkarlar elbette toydan toya ösüp geledi. Bize bu manada orada medal takıp geledi. Ana şu sanatkarımızın ustaz sanatkarlar yolunu versin. Mənə sizi, mənə bir ülkəmizdə tapşırığımız dəvrən alıp barışını, ümid qılamız bir çırali dəvrə, bula çırali toy boladı. Sizlə bir icadınızda rivas dilimiz, mənə bir elat olma başlayıb durubdu. Hem beni toy getirsin için baş toydan çıkmasın. İşlerinize rivaj, gözlerinize aydın. Katta rahmat. Salomat bo'ling. Hurmatli xonimlar va janoblar, aziz davradoshlar, Farhod akamizni zabonlardan jarang sochgan ezgu niyatlar, samimiy tabrik so'zlari ila bugungi to'y oqshomimiz ham tantanali ravishda ochiq deya e'lon qilindi. Barchaga
yoqimli ishtaha xush kayfiyatli maroqli xordiq onlarini tilaymiz. Hurmatli mehmonlar, dasturxonlarga tortilgan nozur ne'matlar sizlarga muntazir, yoqimli ishtaha tilaymiz va yana bir bora barcha Bobojonovlar sulolasini bugungi nasl shajara oqshomi qo'shilog'idan farzand to'ylari bilan tabriklaymiz. Qolaversa, yurtimizdagi har ikkala obro' e'tiborli namunali xonadon vakillariga, ya'ni qudalarga ham bugungi to'y shodiyonalar muborak bo'lsin. To'ylarga, bayramlarga ulansin. Men yana bir bora barchani to'y bilan tabriklayman va kuyov bolamizga murojaat qilmoqchiman. To'ramurod mumkinoti bo'lsa, kelin bolamizni gul yuzini yashirib turgan xarir pardalarni ochib qo'ysangiz marhamat. Ayni damda mehmonlarimizdan kelin-kuyovlarimiz sharafga guldiroz qarsilari taqdim etishlarini istagan bo'lardik. Kelin-kuyovlarimiz bir-birlariga mos ekan, qo'sha qar baxtli bo'lsin deganlar davomiy guldiroz qarsillarimiz bilan yoshlarimizni olqishlab qo'yinglar. Bir-birlariga mehr muhabbatli, sadoqatli bo'lsinlar. To'ramurod Gulshano yana bir bora tabriklaymiz. Yangi hayot ostonasiga qo'yilayotgan ilk qadamlar qutlug' kelishidan umidvormiz. Birgalikda baxtli, omadli bo'lib, baxtli umr guzaronlikka nasibali bo'linglar. Umrlaringiz muzdek qattiq bo'lsin, ammo erimasin. Alloh sizlarga ikki dunyo saodatini ato etsin. Sizlardan dunyoga keladigan farzandlar mo'min, muslima, solih, soliha farzandlar bo'lib, ushbu farzandlar yaqin kelajakda mustaqil O'zbekiston Respublikasiga xizmat qiladigan, xizmat singadigan o'g'il qizlar bo'lib yetishida tilakdoshimiz. Bugungi baxtli nikoh oqshomi, to'y shodiyonalar muborak bo'lsin. Hamma havas qilgan, hamma hurmat qilgan baxtli, namunali, ibratli oila xonadonlaridan biri bo'linglar. Bugungi to'y shodiyonalar muborak bo'lsin. Kelin-kuyovlarimizga o'z o'rinlariga o'tirishlari uchun ruxsat qilamiz. Baxtli bo'linglar. Endi hurmatli xonimlar va janoblar, aziz davradoshlar, bugungi to'y oqshomida ijodiy xizmatda bo'layotgan Otaxon ota to'yxonasi rahbariyatiga, xodimlariga va albatta bugungi oilaviy unutilmas go'zal to'y oqshomini bir umrlik tarix zarvaraqlariga muhrlab borayotgan yuqori sifatli, zamon bilan ham nafas professional operatorlar xizmati bilan Anvar Media studiyasi operator yigitlari bugun xizmatda o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Bugun albatta siz qadr-baland mehmonlarni qalblaringizga iliqlik ulashish mas'uliyati albatta bugun san'atkorlarimizni zimmasida. Bugun san'atkorlarimiz oqshom davomida siz aziz mehmonlarga unutilmas yorqin kechani hadya etishga va'da bermoqdalar. Badiiy maydon san'at sahnamizga O'zbek Xorazm san'atini yorqin ijodkor vakili, Karimovlar san'at sulolasi vakili, benazir istedod, benazir ovoz sohibi, o'zini sozi va ovozi ila sahna, efir davrlarida beqiyos xonishlarga ega bo'lgan xushovoz san'atkorimiz, ustazoda ijodkor, bugungi oqshomning asl mezbon san'atkori, xonanda Feruzbek Karimov rahbarligidagi sozandalar ansambli bugun ijodiy xizmatda. Demak, oqshom barchaga maroqli bo'lsin azizlar. E'tiboringiz markazda Feruzbek Karimov kuylaydi. Marhamat. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum aziz va hurmatli mehmonlar. Kelin kuyovimizga baxt tilaymiz, baxtli bo'lsinlar, qo'sha qarsinlar ilohim. O'g'il qizlari ko'p bo'lsin. Qo'shaloq to'yagan shu sunnat bo'lgan ukamizni sunnat to'ylarini yetiribdi ilohim. Farz to'ylarini ham yetirsin. Davramizni davom ettiramiz. Qo'shiqlarimiz faqat va faqat sizlar uchun bo'ladi. Galaganda sho'x-sho'x qo'shiqlar o'tamiz. Davramizni to'ldirib, xudo xolasa, raqslara tushib, to'yimizni bir chiroyli, ajoyib kayfiyatda o'tiramiz degan umiddamiz. Qo'shiqlarimiz faqat va faqat sizlar uchun bo'ladi. Davramizni marhamat davom ettiramiz.
O saat idi vaqtni zamoni zaman erdi ul maxluq hava karamu lütfu fan erdi can erdi anın paykeri canım beden erdi o'tgan gechaman erdimu ul simutan erdi gulshan to'rda maskanimiz bir chaman erdi Yorim bu gece Mansurga kelgeli Mavil vasloyatidin Bo'ldi mening shanima nozil Bulbul edi uyquda dag'i gul edi G'afil gulbullar ikki kishiga Sığıça manzil Bülbül bilen ikimize Güldin vatan erdi Gül gülme için bizni kılıp servis seramraz Paydar pay sınmağdın aylaban izaz Lalin bir ban can alban çeşmi sünsaz Mas eyledi yağ naz yağ Arbada ağaz Köksüm kebi çakılğana Pirahan erdi Hurşidine yetkerdi bugün kerhi zeberdest Can birle bedelden bir bon Har yere payvaz
kech bo'lib tuproq zapas man dog'i yuzimning ko'q bor yig'i qo'yib bas gulbar güzel kiprikdan magar chitgan erdi yüz katira hayotidan bo'lib ranjar Vaslan şamda sürdü neşati kebi davran Vaslan şamda sürdü neşati kebi davran Hacrimdi navayını ger öldürsene erman Munçaki muram ama bul acib hasan erdi Gülbar güzel kiprikten magar chitgan erdi Xusoat edi Xusoat edi Xusoat edi Xusoat edi Davramızda davom ettiramiz marhamat otalarimizni madh etuvchi qo'shig'imiz bilan
Yigit do'sti ota bo'ladi, erkak do'sti ota bo'ladi degan qo'shiqimiz marhamat sizlar uchun bo'ladi. Davramizni davom ettiramiz. Do'stim bor deb suyunma biroq, har yigitda bir do'st bo'ladi. Kimligini so'rasang o'rtoq, yigit do'sti ota bo'ladi. Kimligini so'rasang o'rtoq, yigit do'sti ota bo'ladi. Yigit do'sti ota bo'ladi. Yigit do'sti ota bo'ladi. Yigit do'sti ota bo'ladi. Erkak do'sti ota bo'ladi. Tanlamaydi boylik dasturxon, yelkadosh bo'ladi har zamon. So'zlarim chin ey do'stim inon, yigit do'sti ota bo'ladi. Yigit do'sti ota bo'ladi. Yigit do'sti ota bo'ladi. Yigit do'sti ota bo'ladi. Erkak do'sti ota bo'ladi. Kechiradi bo'lsa gunoyim, ko'z yumadi bo'lsa xatoyim. Otang qilar mudom duoyim. Yigit do'sti ota bo'ladi. Yigit do'sti ota bo'ladi. Yigit do'sti ota bo'ladi. Yigit do'sti ota bo'ladi. Erkak do'sti ota bo'ladi. Yigit do'sti ota bo'ladi. Yigit do'sti ota bo'ladi. Yigit do'sti ota bo'ladi. Erkak do'sti ota bo'ladi. Haqiqatdan yigit kishi uchun otadan yaqin do'st bo'lmasa kerak. Baxtimizga suyangan tog'larimiz, otalarimiz hamisha sog' salomat yursinlar. Ana endigi qo'shiqimiz onajonlarimiz uchun bo'ladi. Onalarimiz uchun davramizni davom ettiramiz. Qani ketdik. Hech kimsaga yomonligim yo'q. Kim kimligini Xudo biladi. Hamma meni yomon desa ham, onam meni yaxshi ko'radi. Qo'rqaman-da soxta malakdan, sevaman deb tashlab ketadi. Bu dunyoda faqat yurakdan onam meni yaxshi ko'radi. Onam, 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 onam meni yaxshi ko'radi.
onajonlarimiz, hoji onalarimiz hamisha sog' salomat yursinlar. Onalarimiz bor, biz farzandlar bormiz. Onalarimiz uchun boshimiz yerga tekkuncha ta'zimdamiz. Ana endigi qo'shiqimiz do'stlar uchun bo'ladi. Eslamaydi dema, eslamaydi dema har dam yodimdasan. Can dostum sen tenemdeki canımdasan. Ağır günler bolsa, ağır günler bolsa eğer başımda, yalnız koymay beni daim yanımdasan. Dostum dedin dünya, nimetleri yalgan. Dost bulmaydı bilsen şarap yoki canan. Kayda bulsan hem ki, kayda bulsan hem ki bulun sahu aman. Mening dostum, mening dostum. Özlemaydı deme her dem yadımdasan. Can dostum sen tenemdeki canımdasan. Ağır günler bolsa eğer başımda, yalnız koymay beni daim yanımdasan. Dostum dedin dünya nimetleri yalgan. Dost bulmaydı bilsen şarap yoki canan. Kayda bulsan hem ki bulgun sağı aman. Mening dostum, mening dostum. Korkma dostum, onu dünya geler gider. Yalancıda hemme yaxşı yaman öter.
endi davramizni sho'x rahmat Xorazmcha ashulalarimiz bilan davom ettiramiz. Yuragimda o'ti bor hammani bemalol davramizga raqslar chalib qolamiz. Jonim desam hang dedi. Canım desem hang dedi, yarım desem hang dedi. Vay hanglerinden sana. Canım desem hang dedi, yarım desem hang dedi. Vay hanglerinden sana. Marhamat, davramizga raqslar chalamiz bemalol. Akşam uçrattım seni, bak şu kondu başıma. Akşam uçrattım seni, bak şu kondu başıma. Sensiz neşep yaşapmana, girinçeli şu yaşıma. Sensiz neşep yaşapmana, girinçeli şu yaşıma. Canım desem hang dedi, yarım desem hang dedi. Vay hanglerinden sana. Canım desem hang dedi, yarım desem hang dedi. Vay hanglerinden sana. Desem hang dedi, yarım desem hang dedi. Vay hanglerinden sana. Canım desem hang dedi, yarım desem hang dedi. Vay hanglerinden sana. Desem hang dedi, yarım desem hang dedi. Vay hanglerinden sana. Canım desem hang dedi, yarım desem hang dedi. Vay hanglerinden sana. Canım desem hang dedi, yarım desem hang dedi. Vay hanglerinden sana. Canım desem hang dedi, yarım desem hang dedi. Vay hanglerinden sana. Domikamız marhamat. Ahey.
To'yni boshlanishi zo'r chiroyli kayfiyatda boshlandi. To'yni oxirigacha Xudo xolasa shunday zo'r kayfiyatda olib boramiz deb umiddamiz. To'y bola bor ekan. Anasını ay balası, atasını tay balası. Anasını ay balası, atasını tay balası. Şu bala dedesini, demerke tay balası. Şu bala ekesini, demerke tay balası. Çıkan bala balıktı, boyları çözülüktü. Peygambere ummat bulup, bir gün sünnet buluptu. Tay bala, sünnet buldu toy bala. Farzına yetirsin, olsun kette bay bala. Talag'ashdan qamchiqlar otqilar, dadasini yomon desang da otqilar. Talag'ashdan qamchiqlar otqilar, dadasini yomon desang da otqilar. Sergaplikda kampirlarni otqilar, sergaplikda kampirlarni otqilar. Qaychoq bo'lib chopib yurgan to'y bola, shirin bola, asal bola, shirin bola, shakar bola, ay bola, taychan bulup çapıp yürügen toy bola. Yakşkürü boyuna gene kum bolar, ayasını yanında bir züm bolar. Yakşkürü boyuna gene kum bolar, ayasını yanında bir züm bolar. Tuğulubam dedesiga dum bolar, tuğulubam dedesiga dum bolar. Taychan bulup çapıp yürügen toy bola, shirin bola, asal bola, shirin bola, şeker bola, ay bola. Taychan bulup çapıp yürügen toy bola.
Toylarga ovoz bakar tağası, toylarına öküz bakar dayısı. Tayçak bulup çapıp yürügen toy bala, şirin bala, şeker bala, şirin bala, şeker bala, ay bala. Tayçak bulup çapıp yürügen toy bala. Yeşedi yığılsa hem külse hem Gah irkelep gah tumpayıp dursa hem Yeşedi yığılsa hem külse hem Gah irkelep gah tumpayıp dursa hem Uyat bulmaz işten kime yürüsem Uyat bulmaz işten kime yürüsem Tayçak bulup çapıp yürügen toy bala Şirin bala, şeker bala, bala şeker bala, ay bala. Tayçak bulup çapıp yürügen toy bala. Dedesini ermanların öldürer, ayasını sandıkların toldurar. Dedesini ermanların öldürer, ayasını sandıkların toldurar. Ortanların nişanlıya toydurar, ortanların nişanlıya toydurar. Tayçak bulup çapıp yürügen toy bala, şirin bala, şeker bala, asal bala, şirin bala, şeker bala, tay bala. Tayçak bulup çapıp yürügen toy bala. canını. Katta bulabızı tapar nanını, vataniga fido qilar canını. Tiklar yana o'zbeklarning shonini, tiklar yana o'zbeklarning shonini. Toychon bo'lib chopib yurgan toy bola, shirin bola, shakar bola, shirin bola, shakar bola, ay bola. Toychon bo'lib chopib yurgan toy bola, shirin bola, shakar bola, kan bola, mazza bola, shirin bola, shakar bola, ay bola. Toychon bo'lib chopib yurgan toy bola.
Rahmat. Xonanda oqshomning asl mezbon ijodkori, el sevgan san'atkor Feruzbek Karimov ijodiga ijod yuksak barkamollik, ulkan parvozlar tilab qolamiz. Sozandalarga salomatlik tilaymiz va albatta chiroyli raqslari qanotida kelinkolarimiz bugungi to'ylari bilan tabriklayotgan mehmonlarga, qadrdonlarga salomatlik tilaymiz. Endi hurmatli mehmonlar, qadrli davradoshlar, bugungi to'y oqshomimizda mehmon san'atkorlarimiz bor. Xorazm estradasini yorqin yulduzli vakillari bugun to'y oqshomida siz aziz mehmonlar uchun xizmatda bo'lishadi. Navbatni mehmon ijodkorimiz Xorazm estradasining yorqin yulduzli vakillalaridan biri latofatli go'zal Yulduz Jumaniyozova ushbu davramizda mehmon ijodkorimiz badiiy sahnamizga taklif qilamiz. Mehmon san'atkorimizni kuy-navolari, ijrolari sizlar uchun davom etadi. Tabriklaymiz galingo'larimizni. Baxtli bo'lsinlar, qo'sha qarisinlar, farzandlari ko'p bo'lsin. 5 to'ylardan kelib shunda o'ynab, gulib xizmat qilish hammamizga nasib etsin. Qolaversa yana bir qo'shaloq to'y ekan, shu sunnat to'y o'g'ilchamizdan sunnatini aytiribdi, shuni farz to'ylaridan kelib xizmat qilish hammamizga nasib etsin. Davramizni davom ettiramiz sho'x qo'shiqlarimiz bilan, hammani davraga taklif qilamiz. Karabala dese önü böçemen, aytın yaxşı görsen şep geçemen. Karabala dese önü böçemen, aytın yaxşı görsen şep geçemen. Eğer inanmasa kasam içemen. Sevgime inanmasa kasam içemem. Karabaladan yok künlüm kalganı. Bana karabala bolsa bolganı. Karabaladan yok künlüm kalganı. Bana karabala bolsa bolganı. Geçemem. Eğer inanmasa kasam içemem.
yapmaz Bir de ne seyrese uy derpene de kapaz Köçeye çıkman etke can muradı ayaz Köçeye çıkman etke can muradı ayaz Curatsanın biçini birden tutay Curatsanın biçini birden tutay Birimisin seniz canım 14 zapaz Birisi gitken de canım 14 zapaz Ana lengür lengür Yine lengür lengür Ana lengür lengür Yine lengür lengür Xorazm lezgisi. Vah yallada yattın ey bıgır bıgırdap Kulakına bir ses uy geldi şırdap Vah yallada yattın ey bıgır bıgırdap Kulakına bir ses uy geldi şırdap Şıvırdıdan ikin gittin cımırdap ey Şıvırdını içtip gittin cımırdap ey Yine lengür lengür Ana lengür lengür Ana lengür lengür uy Kıysa lengür lengür Xorazm lezgisi. Fereng rumal başında Gevcümleri kaşında Fereng rumal başında Gevcümleri kaşında Özü nice yaşında Özü nice yaşında Kayhu elem başında Kayhu elem başında Su geledir aşınan Değirmanı daşınan Su geledir aşınan Değirmanı daşınan Halpa ülken aylanısın Halpa ülken aylanısın Yüzginen yaşınan Yüzginen yaşınan Deledeki pahtanı Deledeki pahtanı Kızar kıldı yegana Kızar kıldı yegana Beni sevgen yarımlı
oqshomning mehmon ijodkor vakilasi Yulduz Jumaniyozova ijodiga omadlar tilab qolamiz, salomatlik tilaymiz. Hurmatli mehmonlar, to'y oqshomi yana davom etadi. Bugun ushbu to'y oqshomiga tashrif buyurgan mana mehmon san'atkorlarimiz ko'p tashrif buyurmoqdalar. Ushbu san'atkorlarning bugungi to'y oqshomiga tashrif buyurishida sababchi bo'lgan insonimiz kuyov bolamiz ustozi Matyoqub og'amiz tomonidan shogirdlariga sovg'a sifatida taklif qilinmoqda. Demak, hurmatli mehmonlar, barchani davraga taklif qilib, navbatni yana bir oqshomning mehmon ijodkori, Xorazm estradasining yorqin yulduzi, serqirra ijodkor Donyorbek Bekturdiyevga navbatni e'lon qilamiz. Mehmon san'atkorimizni sho'x yallaki qo'shiqlari ijrolari sizlar uchun jarang sochadi. Rahmat. Shu kelinki o'g'lonni tabriklaymiz, baxtli bo'lsinlar. Ilohim qo'shgani bilan qo'sha qarisin, farzandlari ko'p bo'lsin. Shu giyov bolani ustasini nomidan Matyoqub og'amizning nomidan keldik. Marhamat, qo'shiqlarimiz sizlar uchun davriya taklif etamiz hamma. Meni sevsang sen agar, sen go'zaldan yetar. Canıma cafalar atar, sevgini derdi bedava. Göz yaşlarım döküler, sana gözler dikiler. Seni de başılar öler, bir mümkün kal. Oh! Yağılgan vakti yüzünden, hemme gider mi yar üzünden? Zar akıp kar sefer izinden, gitme desem gitesem, sen beni terk etesem. Yahıda birlik sevmit bana sen yar. Özge meni yarım yok, başkalara zarım yok. Bir günü teklifim kabul kılasan yar. Beni sevsey sen eğer, sen güzelden yeter. Canıma cafalar eter, sevgini derdi bedava. Gözyaşlarım döküler, sana gözle dikiler. Seni de başılar öler, bir emmemden ha. Beni sevsek sen eğer, sen güzelden yeter. Canıma cafalar eter, sevgini derdi bedava. Gözyaşlarım döküler, sana gözle dikiler. Seni de başılar öler, bir emmemden ha. Bizle yamanla, yanıma gel korkma uyanma. Kim ne dese desin inanma, derdini korkulma. Göz dikemen yoluna, mest bulamam saçların iparından. Sevgi hayat yoludur, sevgi şirin duygudur. Ayırma aşıkla şirin duygusundan. Beni sevsey sen eğer, sen güzelden yeter. Canıma cafalar eder, sevgini derdi bedava. Gözyaşlarım döküler, sana gözler dikiler. Seni de başılar öler, bir emmemden ha. Beni sevsek sen eğer, sen güzelden yeter. Canıma cafalar eder, sevgini derdi bedava. Gözyaşlarım döküler, sana gözler dikiler. Seni de başılar öler, bir emmemden ha. Yamanam, o'jarsan menimcha. Gaplashilu, bu holatim yomon. Sog'intirma meni kechgacha. Alo, Eshitilmayapti. alo, Ovozingiz kelmayapti. alo, bahonalaring ko'pde. Alo, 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 Eshitilmayapti. alo, Ovozingiz kelmayapti. alo, bahonalaring ko'pde. Alo. Doniyor aka.
Yurganimda, yangilamda, bo'lganingda ikkalamiz param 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 param. Shaharni aylanamiz madorlaringni, ko'zlarimga, qo'llarimga berganingda taram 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 taram. Voy bunchalar asalsan manam. Alo, Eshitmayapti. alo, Ovozingiz kelmayapti. alo, bahonalaring ko'pmi? Alo, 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 Eshitmayapti. alo, Ovozingiz kelmayapti. alo, bahonalaring ko'pmi? Alo. Doniyor aka. Eshitmayapti. Ovozingiz kelmayapti. Eshitmayapti. Ovozingiz kelmayapti. Doniyor aka. Aklım yetmez sırlarına, duydum sana yalanlarına, hem yalan hem gümanlarına. Ah sana vay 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 vay, ah sana vay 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 vay, ah sana vay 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 vay, ben severdim vay vay. Ah sana vay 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 vay, ah sana vay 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 vay, ah sana vay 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 vay, severdim vay vay. Ha! Çok! Bakma artık gözlerime, işancım yok sözlerine, düşmezme hiç izlerine. Ah sana vay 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 vay, ah sana vay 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 vay, ah sana vay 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 vay, ben severdim vay vay. Ah sana vay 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 vay, ah sana vay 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 vay, ah sana vay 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 vay, severdim vay vay. Oh! Gelme koy istemezmen hiç, ben seni yar demezmen hiç, hayatımdan kalbimden hiç. Ah sana vay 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 vay, ah sana vay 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 vay, ah sana vay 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 vay, ben severdim vay vay. Ah sana vay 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 vay, ah sana vay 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 vay, ah sana vay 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 vay, severdim vay vay. Ah sana vay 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 vay, ah sana vay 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 vay, ah sana vay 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 vay, ben severdim vay vay. Ah sana vay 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 vay, ah sana vay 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 vay, sana vay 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 vay, severdim vay vay. Severdim vay vay. Rahmat, tabriklaymiz.